Bismillahirrahmanirrahim. Assalomu alaykum bozor va biznes kanalining qadrli obunachilari. Bugun biz yana Alisher akamiz ustaxonalariga keldik. Ya'ni bu yerda manzili Farg'ona viloyati 3Ko'prik tumani Puchchoy mahallasidan bo'lyapti. Hozir ustaxonalardamiz, undan keyin do'konlarga chiqamiz qadrli obunachilar. Hozir bu yerda masalan mana bu yangi ishlatilgan apalapkalar ham sotiladi ekan. Kelishilgan narxda razmeri o'sha 50 sm balandligi 1 metrgacha apalapkalar hammasi bor. Bu yerda o'sha bir marta ishlatilganlari ham bor. Keyin o'sha 1 yil ishlatilgani ham bor. Kesalang, hurmatli do'stlar, shu yerda aytishadi narxlarni. Bu telefon orqali aytishadi ekan. Aloqaga chiqaverasizlar, hurmatli do'stlar, ko'rib turibsizlar, sostaynalari yaxshi, o'sha komplektda bo'ldi g'ikasi. Hamma yo'g'i bo'ladi. Mana, olasiz, mana 80lik, 1 metrlik hammasidan bor ekan. Narxlar albatta kelishilgan, yangiga qaraganda arzonroq, xudo xolasa, kelishtirib berishar. Mana bular 1 metrliklari. Ular hammasi sotiladi ekan. Prosta o'zlarida nihoyatda ko'payib ketganligi uchun sotishyapti. Xo'sh, undan tashqari hurmatli obunachilar, bu yerda xolasangiz arendaga ham olishingiz mumkin. Mana kolonna palapkalar bor. Bu tomonda mana bular adashmasam o'sha 40lik, 30lik ular ham bor ekan. Kolonna palapkalarda yangilari ham bor, eskilari ham bor. Ular ham hammasi sotiladi. Bu yerda yana bitta yangilik Rim ustunlari. Mana obrazesga kuyishib qo'yibdi. Bu yerda shu Rim ustunlarini qoliplarini arendaga olishingiz ham mumkin ekan. Mana hozir endi prosta sotuvchiningizcha vaqt bo'lmayapti. Men o'zim bir qator ko'rsatib, nima deydi, narxlarni yoritib berishga harakat qilaman. Undan tashqari mana yumaloq ustuna palapkalar ham bor. Bularni ham o'sha xolasangiz sotib olishingiz mumkin. Xolasangiz arendaga olib ham ishlatishingiz mumkin. Xo'sh, mana bu yerda mana palapkalar uchun o'zlari o'qlar ishlab chiqarishadi. O'sha 15 sm'dan 1 metrgacha palapkalarda o'qlarni ishlab chiqarishadi va butun O'zbekiston bo'yicha tarqatishadi. Kelishilgan narxlarni yoritib beramiz. Mana ustakamiz xudo xolasa o'qni bosyapti mana shu yerda. Kompyuterni standlarda, mana apparatlarda ishlab chiqariladi mana. Xo'sh, aka bular necha yillik ish bilgan? 38 yillik ish. 38, ha? Tushunarli. O'sha 15 sm'dan 1 metrgacha tayyorlab beriladi, zakazga qarab. Tayyorlashib berishadi. Mana shu apparatlarda ishlab chiqariladi. Mana ko'rsangiz, sifati juda ham a'lo darajada. Sotuvda ham bor, mana ko'rib turibsizlar. Undan tashqari mana apalapkalarni narxlarini screenshot qilib olasizlar. Masalan, 15liklari 6,5 mingdan boshlanib, 90liklari 18 minggacha ekan bir donasi. Xolasangiz, bu yerda o'sha bolt g'ikasini alohida sotib olishingiz ham mumkin. Xo'sh, Alisher akamiz endi hozir narxlarni yoritib beradi. Ha-ha. Mana bularimiz syomniklarda 3-i. Aha. Armatura pishirib ishlatsa bo'ladi. Narx 8000 so'm. 8000 so'm. Lessalarda, stoykalarimizda nimalari bu? Uyjahlarimiz, shtirlari. Shtirlari, ha-ha. 8000 so'm. 8000 so'm. Mexanizmlar bor, rezbasi bilan. Ha-ha. Xitoy davlatiniki. Monolit stoykalarga? Monolitning stoykalarga. Monolitning stoykalarga lapkalar. Mana bu lapkalar, ha? Lapkalar. Ha-ha. Bularmisiz? Bular Univilka hali nimaga? Monolitni stoykani ustiga. Ha, qo'yib qo'ygani. Ha-ha. Tushunarli. Bular qancha narx? Bular 45 ming. 45 ming so'mdan. Tushunarli. Xo'sh, bolt g'ikalar ham bor ekan, Xitoydagi. Bolt g'ikalar, serob. Serob va tayrotlar. Klassi 33 ming nimalarimizni, bolt g'ikalarimizni. Ha-ha. Bu to'g'ri qilishdi, 33 ming so'mdan. Ichki bo'limlarda bor. O'sha 40 ga 40, 50 ga 50, 30 ga 30 kolonnalarda nimalari? Ha-ha. Bolt tayrotlari. Ha-ha. Bular qancha? Bular 50 ming so'm, mana shu turishi komplektda. Ha-ha. Tushunarli. 50 ming so'mdan tashqari. Lessalarga quloqlar bor mana. Ha-ha. Lessa yig'aman deganlar uchun. Yig'aman deganlar uchun. 6lik shaklda. Zapchaslar 6lik qalinlikda. Ha-ha. Juda mustahkam ishlangan mana. Turishi ham juda ham chiroyli. Tushunarli. Lessa chiqaraman deganlar uchun bor. Mana ular nima aka bular? Yangi narsa. Kluch. Hali nimaniki bu? Zajimni kluchga qatiradigan. Mana shu zajim. Ha-ha. Tushunarli. Sotuvdan bormi? Sotuvda bor. Ha-ha, tushunarli. Xo'sh, lessalar uchun kruchok, kruchoklar ham bor-da? Kruchoklar mana lessalar uchun. Bular qancha? Xitoy davlatiniki. Ha-ha, Xitoyniki. Keyin mana mixsolaydiganlari bor. Narxlari Alisher aka? Ha, bular 2600 so'm bir donasi. Ha-ha. Bular mixsolaydigan mana teshigi bor, mixtashab qo'yadi, kashak tiqib. Bular 1500 so'mdan donasi. 1500 so'm bir donasi. Ha-ha. Pensiyomniklarimiz bor mana. Ha, tayyorlari? 25 ming so'm. O'zimiz ishlab chiqaramiz. Ha-ha. Mana pensiyomniklarimizdan bor keyin.
yangicha versiyada. Ha, hali shaqqillar deydimi? Aha, shaqqillar. Qatir vaqtdir, shaq shaq tortadi. Aha, bularimiz qancha? Bular 70 ming so'm, optoy narxi. Tushunarli. Xo'sh. Mana mayda chudalar, yaxshi, yaxshi, sog'ingiz. Yaxshi, sog'ingiz. Shunaqa qurilishga oid. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'sh, mana bu bekalarni ko'rib turibsizmi? Hammasidan bor. Bundan tashqari bir g'ildiraklar avalar. Bir g'ildirakli aravalarimiz bor. 450 ming so'm. Baquvvat qilib ishlangan. Haha. O'zimiz ham prokatda ishlatamiz. Juda mustahkam, yaxshi ishlaydi. Mana rim ustunlari abrazetga kuyilgan bular? Ha, abrazetga kuyilgan. Qoliplari bor, arendaga beriladi. Bor, arendaga beriladi faqat. Sotuvda yo'q. Sotuvda yo'q. Qanaqa qanchadan berilyapti? Ular metr 100 ming so'm. 1 metr 100 ming so'm mana. Necha bu? 25lik, 30lik? 25lik. O'ng tarafdagisi chap tarafdagisi. Ha, chap tarafdagisi. 30lik. Aha. Aha, mana shu holatda bo'ladi albatta kuyilgandan keyin. Hurmatli olmasa, xolasa arendaga bor ekan o'sha qoliplardan. Aha, arabalar. Ikki g'ildirakli arabalarimiz. O'ta mustahkam ishlangan bu ham. 700 ming so'm sotuvda. 700 ming so'm ikki g'ildiraklisi, ha? Ikki g'ildiraklisi. Mashina balon. Bu ham optovoy narxi. 700 ming so'mdan. Bitta ham mishalkalarimiz. Ikkala tomonga og'daradi. Aha. Yangi motor ekan-a? Yangi motor bu tomonga. Ve bu tomonga. Bu tomonga. Kubasi nechilik? 0.25. 0.25, haha. Yangi. Narx qancha buni o'zarchar ekan? 3 million 900 ming. 3 million 900. Ovozlari ham tinch ishlaydi. Tinch, xudolasa zo'ridan. Aha. Aloqaga chiqarasizlar, sotib. O'choqlar mana. O'choq. Xonadonlarga. Qalindan ekan-a? Qalindan. Haha. 0.6 lik. 0.6 lik. Ha, qancha bular? Nechi? Bular 280 ming so'mdan. 50 lik ham bular? Ha, 500. 6 ma shamasdan bor-da endi, litri. Har xilidan bor. Har xilidan bor. O'shlarda qozonlar ham bor ekan-a? Qozonlar bor. Qozonlar qani? Kilo bemular yo dona bey sotiladi. Aha, 40 ming so'mdan kilosi. Bir kilosi 40 ming so'm, mana har xil vazmenlarda bor. Qorozga qo'yib berishar ekan. Mana o'sha hali lissa quloqlarimizni nimasi? Ha-ha. Paddondi. Paddondiki. Quloqchalari. Shundan sirop edi-da? Sirop. Bu ham sirop ekan. Xo'sh, lissalar. Mana lissalar o'zimiz ishlab chiqaramiz, tiskilatimiz. Hozir ish jarayoni to'xtagan payti. Aha. Bolalar boshqa ishlar bilan shug'ullanyapti mana. 1 metrligi bu? 1 metrligi. Qalinligi nechilik? Bular 1.7 tenkalik. 1.7, haha. Mana hozir videoga olyapmiz Murodjon ukamiz bilan. Narxlarni tushirgim kelib ketyapti. Odamlar olsin, foydalansin deb. Yo'q, gap yo'q. Arendaga berish mumkin bu lesalar? Yaxshi qilib. Arendaga berib foydalansa bo'ladi. Qancha buni aka narxi? O'zi erta bahorda 810 ming 2 metrliklari sotilgan. Ramazon munosabati bilan aksiya qilib 750 ming sotdik. Endi yana tushirgim keldi. E, qani. Tak, buni 585 ming edi. Qancha qilaylik ekan endi? Qancha tushib beray ekan? Qancha ko'p tushsa, shuncha yaxshi. O'sha aytilgan, mana videoga olinyapti, aytiladi, keyin shundan 585 ming edi oxirgi olganimizda. Oxirgi shunaqa edi. Aha. 20 ming arzon qilamiz yana buni ham. 500 qancha? 55 mi? 65 ming. 65. 20 ming yana optovoy narxga tushdik buni ham. Aha, 565 ming so'm 1.7 tenkasi, 1 metrligi. Xo'sh, bunimiz 750 ming oldingi narxi edi. Oldingi narxi. Endi buni qancha qilik? Gapiring. Ya zavodda material olyapmiz, bizga farqi yo'q. Undan ham 20 tushib ko'rak. Yo'q, undan ko'p chiqamiz. 50 chiqamiz. Yo'q-a? 700 ming qilardik ana tavakkal. Yana masalan, o'xo. 700 ming qilardik. Olsin odamlar, prokatchilar ham maza qilib pulini tezroq chiqarib, 1 so'm puli 2 so'm bo'lsin, xursand bo'lsin. 700 ming so'm 1.7 tenkasi. Bunaqasi hali bo'lmagan to'g'risi. Zavoddagi, Sergeli zavoddagi Galperina nomli. Любой lesa bilan tarozga qo'yib, bunday komplekt yig'ishtirib, buni tortib olsa, boshqalarni ham olishdi. Tortib olsin. Shot spravka nakladnoylarni ko'rsataman. Aha. Ye, kranda tushira turganlarni ham olishimiz kerak endi hozir materiallarimiz bor. Aha, aha. Garantiya. Aha. Arzon zavoddagi bas bu. 700 ming so'm quruvchi variant, ikkita oyoq, ikkita ikkis kashak, bitta pardon. 700 ming qildik. Qalinligi 1.7 lik, hurmatli olmas 50. Bundan 50 ming tushdi. Bundan 20 ming tushdik. Bundan 20 ming tushdi. Haha. Endi boshqa o'tib bera olmasak kerak. Xo'sh, mana bunimiz 1.5 stenkamiz. Yo, bular уже tugadi, вообще qolmadi. Qolmadimi 1.5? 1.5 stenka. Hozircha qilganimiz yo'q. Ha. Mana уже skvatimizda
juda kam qoldi. Bu yerda 1 metrliklar turibdi. Bu yerda ozgina 2 metrlik bor. 1 metrlik narxini aytib ketaylik-chi. Ha. 1 metrlik bo'lsa. Ular 500, ha, 1.5 tenkadiklarimiz. Aha. 550 ming edi. Buni 530 ming qilib beraman. 530 ming so'm. 530 ming so'm. 530 ming. Buni ham tushirdik narxini. 20 ming so'm tushdi xudo xolos. Mana. Xo'sh, mana bu yerda mana bu yerda kraska seximiz. Bu yerda yigitlar ishlab kraska sepishadi. Ha ha. Hozir bir yetsa tayyorlanayotganda? Bir yetdi, faqat bir yetdi. Ha ha. Mana. Hurmatli o'g'illar, endi bu qancha davom etadi, Alisher aka? Alloh biladi, rizq yarasha. Tushunarli. Kompressorlarimiz mana kraska sepamiz yetdi yigitlar bilan. Oho, ham ola emas ballonlar, ha? Hammasi ballon. Hamma yo'q kompressor. Yaxshi, zo'r. Endi aka do'konga ham chiqamizmi? Chiqilmaydi.